Beshikka solayin. Ishga dotmaydi hali, o'qib kelgan yo'q-ku buni. Buni qayta o'qib quloq. O'qitini qilib turan. Dotmayman de. Hali o'ynayman qiz. Hali o'ynashim kerak de. Qilishim kerak hali de. Beshim nima? Hali diqiy diqiy qilishim kerak. Nima buni ishga? Dada, ustalarga ana lisa bormi? Lisa olib keldi kecha. Olib keldik. Kuniga Kimnikini? Ha, Xursandnikini olib keldik, Xursand. Kuniga nechi puldan? 12 ming. Qancha qilaman birinchi? Ha. Asal, asal. Aka, o'zingiz haydab o'tasiz. Sulton buva, nima gap? Sulton bobo. Og'zi jovon pashsha chiqib ketadi. Ha? Sulton aytaman. O'zing gap deyapti. Keppa. Man buni hali ko'taring, buni hali o'qib qilmasin. Choy ichib olinglar. Sulton bilan tuxumli noning yeb ol endi. O'zi bir pasara tayda qolsin, hammasi ichib qo'yibsiz-da. Nimani? Ovqatni deyman. Ya, tayda qolmasan. Dedi ne? Ana choyni qo'yish kerakmi? Choyni qo'ydi bo'lmasa. Hozir men ana kalantoy ishlang buni. Dadam ishang. Dadajonimga ishang buni. Aka, qoch, qoch, nari qoch. Nana, nana. Ho! Ashay. Xem meni. Xem. Kaleska boraman o'g'lim. Momang zor qilsa, Apiring. momangdan 300. Ayasda 300. 400. Siz 300, Qanday 400. qo'yman u yoqqa olib chiqaman buni. Olib borib beraman. Dasturxon shu yerda-da. Ha? Dasturxon shu yerda. Shu yoqqa o'rab qo'yish buni. Ramatjon. Bobasi ketyapti, bobasi. Bobo de. Sulton ham 9 kundan keyin bog'chaga boradi dadasi. Aka, bormasin bog'chaga. Mayapka kuni bormaymi keyin? Mayapka kuni? Mayapka kuni bormaydi. Bir kun mayli olib qolamiz. Ha, bo'ladi bo'lmasa. Sulton, sekin bo'laman. Sulton. Bitta qarang, aka ikkovimiz o'ynaymiz. Qarabdi akasi. Ko'tarmaydi-da, yurak ko'tarmaydi-da, yurak ko'tarmaydi.